Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan joriy yilning 20-oktyabrdan 1-dekabrga qadar yashil makon umummilliy loyihasi doirasida dolzarb 40 kunlik kuzgi ko'chat ekish ishlari tashkil etildi. Bunda birinchi navbatda ko'chat ekish ishlarini to'g'ri tashkil etish maqsadida hududlarda shtablar faoliyati yo'lga qo'yilib, olimlar va tajribali mutaxassislardan iborat ekspert guruhlari hamda ekologiya qo'mitasining hududlardagi biriktirilgan xodimlari tomonidan amaliy ko'mak va nazorat tahlil ishlari tashkil etildi. Shuningdek, ekspert guruhi tomonidan ko'chatlarni ekish va parvarishlash bo'yicha ilmiy amaliy qo'llanma tayyorlanib, barcha hududlarga yetkazildi. Ekish ishlarini tashkil etish bo'yicha tajribali agronom, olim va bog'bonlar ishtirokida 700 dan ortiq amaliy seminarlar o'tkazildi. Shu bilan birga ko'chatlar va narx-navosining barqarorligini ta'minlash maqsadida tuman va shaharlarda 450 ga yaqin yarmarka savdo nuqtalari tashkil etildi. Kuzgi ko'chat ekish mavsumida respublikamiz bo'yicha 76 million 403 ming dona ko'chatlar ekildi hamda jamoatchilik va davlat ekologik nazoratini amalga oshirish maqsadida tashkil etilgan yashil makon elektron platformaga joylashtirildi. Shundan fermer xo'jaliklari va ixota daraxtzorlarida 30 million, mahallalar va boshqa aholi punktlari hududlarida 19,5 million, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish obyektlarida 810 dan 2 million, obodonlashtirish obyektlarida 9 million, ijtimoiy soha obyektlarida 7 million, avtomobil yo'llari yoqalarida 2 million 800 tub ko'chatlar ekilib, yo'l bo'ylari obodonlashtirildi. Shuningdek, sanoat va ishlab chiqarish obyektlari atrofida yashil belbog'larni tashkil etish bo'yicha ham jadal ishlar olib borildi. Dolzarb 40 kunlik tadbirida dala maydonlari, fermer xo'jaliklari chetida tutzorlar tashkil etildi va alohida e'tibor qaratildi. Dala ekinlarining sovuq urishi, garimsel issig'idan saqlash, shuningdek tuproq, suv va shamol eroziyasini oldini olish maqsadida hududlarda 17 millionga yaqin dona tut daraxtlari ko'chatlari ekildi. Ekilgan ko'chatlarni sug'orish tizimi holati yuzasidan olib borilgan o'rganishlarda bu borada qator muammolar mavjudligi aniqlandi. Shu munosabat bilan e'tiborimizni suvsiz va cho'l hududlarda ko'chatlarning sug'orish tizimlarini yangicha usulda kam suv talab etiladigan innovatsion yechimlar orqali hal etishga qaratmoqdamiz. Yashil makon umumiy loyihasi doirasida joriy yil kuz mavsumida ekilgan daraxt va butalar ko'chatlarini saqlab qolish, sug'orish tizimlaridagi mavjud kamchiliklarni bartaraf etish va agrotexnik qoidalar asosida parvarishlashni tashkil etish bo'yicha Davlat ekologiya qo'mitasi tegishli vazirlik va idoralar birga quyidagi vazifalarni amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olindi va amalga oshirilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.